Kichikroq ekanlar, ichkilari kelmadi. Mana, o'g'illariga, siz o'zingizga olyapsizmi yoki adasi hadya? Ha, adalariga olayotgan ekan, lekin adalari ozgina bir anaqa uyalayotgan ekanlar. Erlan aka, qarang, bu mashinani рассрочка asosida 30% bosh to'lov bilan 30 oyga qilib berdik. Без пеня, без foiz. Shoshilib qolinglar, bu mashinalarimiz soni cheklangan. Onix, Tracker, Damas, Labo rusumli mashinalarni hamda Captiva'larni ham qilib beryapmiz. Shoshilib qolinglar.